Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz qadrdonlar, hurmatli aka-ukalar, opa-singillar. Bugun qisqaroq bir jonli efir qilish rejam bor. Bu jonli efirni nomini Fath deb nomlasak ham bo'ladi. Qiziq bir hodisa, qiziq bir vaziyat. Xullas, bizda adminlarimiz bormi bu yerda? Qolganlar mikrofonni ochmay turasizlar, iltimos. Qiziq hodisalardan bittasi, xullas, ijtimoiy tarmoq Telegram kanallarida Erkin E'tiqod nomi bilan ateist dahriy guruhlar, to'g'rirog'i ateist dahriylarning radikal guruhlari gruppa ochib olib, mingdan oshiq odamlarni shu gruppada to'plab olib, bizni qadriyatlarimiz, musulmonchiligimiz, dinimiz, payg'ambar alayhissalotu vassalom va sahobalar, shular to'g'risida kalakalarni qilib, masxaralarni qilib o'tirishardi. Bularning yana bitta guruhi bor. U guruhi endi biroz saviyasi past. Ularning saviyasi baland bo'lmaydi-yu. Bunda odam ko'p edi xullas. Mingdan oshiqroq odamni to'plab olishgan va musulmonlarni mana shu guruhlarda soddaroq musulmonlarni olib kirib olishib, ustidan kalaka qilib o'tirishardi. Nima bo'ldi? Aylanib o'rgilib o'sha kanal, o'sha guruh bizga o'tib ketdi. O'shaning uchun suhbat nomini Fath deyapman. O'shaning uchun bu guruhda jonli efir qilyapmiz mana. Erkin E'tiqod degan ateistlarning guruhida admin Abror Muxtor Ali. Qalay? Xo'p. Demak, ateistlarni ochib musulmonlarga qarshi turli xil nayranglarni qilishlarini ya'ni bu guruhda nihoyasiga yetkazdik, barham berdik. Endi bu joyda Erkin E'tiqod va bizni O'zbekiston qonunchiligimizda ham Erkin E'tiqod ta'minlanadi. Bizni islom e'tiqodimizda ham e'tiqodi erkin odamlarga majburlanmaydi. Lakum dinukum valiya din. Sizni o'zingizni diningiz, bizni o'zimizni dinimiz deyiladi. Xohlagan mu'min bo'lsin, xohlagan kofir bo'lsin deyiladi. Ya'ni haq bilan botil ochiq oydin bo'lgandan keyin dinga majburlash yo'q deyiladi. Mana shunga o'xshagan narsalar asosida nomni o'zgartirmadik. Ateistlar tupurchilab yotibdi lekin. Ateistlar nomini o'zgartiringlar, bu musulmonlarga to'g'ri kelmaydi, anaqa manaqa. Yo, juda to'g'ri keladi. Juda to'g'ri keladi. Va biz mana shu sizlar ateist, ya'ni radikal ateistlar tashkil qilgan guruhinglarda erkin e'tiqod mavzusida admin o'laroq Abror Muxtor Ali suhbat qilishlik sharafiga, g'alabasiga noil bo'la olamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Qur'oni Karim bir g'alabani nishonlashlikda payg'ambar alayhissalotu vassalomga fasabbih bihamdi robbika wastagfir. Robbingizga tasbih aytib istig'for ayting deydi. Innahu kana tawwaba. Alloh taolo tavbalarni qabul qiluvchi zotdir deydi. O'sha ma'noda, o'sha tushunchada biz bugun Allohga tasbih aytamiz va istig'for aytamiz. Bu g'alabani, bu fathni birgalikda inshaalloh nishonlaymiz. Qaraylar. Erkin e'tiqod degan radikal ateist guruhida Abror Muxtor Ali admin suhbat olyapti. Qalay? Bu Allohni musulmonlar ya'ni o'zbek musulmonlari ichidagi samimiy ya'ni ummatga bergan g'alabasi. Qanday qilib qo'lga kiritdinglar? To'g'rirog'i ateist bo'lsa-da, ya'ni aqliy mushohada bilan harakat qilayotgan, ateistligi radikal bo'lmagan, haqiqatni ko'rganda quloq soladigan, botinni ko'rganda chidamay ketadigan odamlar ham bor. Ya'ni tabiatan vijdoniy ichki intuitsiyasi hali buzilmagan odamlar ham bor. Shulardan bittasi ateistlarning o'sha radikallarini o'ta noxolis ekanligini, o'ta sharafsiz odam ekanligini ko'rib qolgan va ulardan kanalni sotib olgan. O'zi ateist holida $500 qanchaga. Keyin o'sha noxolis bo'lgan
cemiyette cinayi faaliyet abariyetken, dini niza kuzgayetken, radikal ateistlerge karşı ulardan uç olarak kasten bizni Müslüman bolalarımızga, yigitlerge sotgan, bir tekinge beri varga. Kanalsilarga degan. Bu endi Alloh subhanahu va taolaning tavfiqi. Bu kanalga qanday kiramiz deyaptilar. Meni Abro Muxtor Ali nomli Telegram kanalim bor. O'sha kanalga kirsangiz, men linkini tashab qo'ydim havolasini. O'sha havola orqali kirishingiz mumkin. Hozir mana 106-107 ta qatnashchi bo'lib turibdi. Adminlarimizdan kim bor? Men to'g'rirog'i boshqa adminlarni bilmayman. Men o'zimni adminligimni bilaman, boshqalarnikini bilmayman. Çünkü adminler bulsa, erkin itikadki alakadar, kıskara sohbet kısak degen umidimiz var. Biz asr namazını okuvaldık, bir ağı şam, şam geçe bir malalımız. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Kani, kim soval verədi? Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah nasıl bir yasak için? Ben şu kanalda adminmen. Hazır kolunu keter etkarlarını görme bir ruhsat verseniz açarız inşallah. Makul. Ta çay veriyle. Müslüman profili beni ben de birinci olup durgen iken siz kolayı keterirken siz ne açamen İnşallah. Merhamet gebrin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ben de sabah yok hazır. Ağzım yaşı var yaptın mı? Ha yaşı geri yaptı ha. Tabrikler için kırıp siz de ha. Ha tabrikler için siz de anseden beri. Tamam. Anlatılamak çünkü bir taraftan koyulan konuman siz mükemmel vaktiniz barakotu yürürgene göre bir taraftan havas kanıtlamak. Allah müyesser kısan hamdanızı. Rahmat sizge. Hop. Duadamız makul. Duadamız Allah Ta'ala barca musafirde yürgen biraderlerimizge, vatandaşlarımızge, milletdaş. Ümmet daş dostlarımızga özü nusrat versin, özü okuyatken ilimlerge manfaat, ümmetke hizmet kılıçlıkta özü barakat versin. Elbette dua kılalım Sıra Havası. Hop. Atken istiyorsun, yani bir nafsı. Demek şu ateist, dinist adamla ben, sizin şu şekilde vaktiniz, siz de sizi başkalarına şükür borçin, demek şu adamlar bilen, sıfat kılıp, bu vaxtlar o'yga ketdi. Siz to'g'ri aytyapsiz, to'g'ri mulohaza. Ateist guruhlar, ateist jamoalar bilan, to'g'rirog'i ulardagi radikal islamofob ateistlar bilan bahs qilishdan foyda yo'q-ku. Ularga vaqt saqlash kerakmi degan to'g'ri mulohaza. Bu umumiy ma'noda qoida. Asli kerak emas. Islomni o'sha halol harom masalasini, ibodat, zikr, muomalat masalalarini o'rganib, inson o'zini kasbi bilan, o'zini hayotiy faoliyati bilan mashg'ul bo'lar ekan, ularga vaqtini ajratish to'g'ri emas. Bir eshitib ko'raychi deb ularni guruhiga kirish to'g'ri emas. Chunki bu fikriy masalalar, mujodala mavzulari hammaga yüklatilgan masala hisoblanmaydi. Qachon ular haqida masalan bizning suhbatlarimiz nima uchun unda ularga ba'zi o'rinda raddiyalar bo'lyapti desa, ularning o'sha fisqi, tajovuzkorligi ortib sodda musulmonlarning boshini aylantirish, ularni aldash, ularni qalbiga shubha solish,
miqyosi, maydoni kengayishlikka ozgina oyoq tashlasa, musulmon ulamolar alohida bir jamoat ularga qarshi raddiya berishligi kerakligini aytishadi. O'sha alohida jamoatga farzi ayin bo'ladi. O'zi ummat o'laroq farzi kifoya o'sha jamoatga, ahli ilmlarga, ularning shubhalarini bartaraf qila oladigan saviyadagi ulamolarga, talabalarga, bizga o'xshagan talabi ilmlarga vojib bo'ladi. Ustozlarimiz aynan qasddan siz bu bilan shug'ullaning, siz mana shu ishni qiling deb tavsiya berishadi. Va o'shalarni o'zining raddiyasi, ya'ni ilmiy ma'nodagi ularga qarshi munozarasi qolgan ummatni to'g'ri fikrini shakllanishiga, e'tiqodidagi shubhalarni barham topishligiga kifoya qiladi. Va bu suhbatni qilayotganda natijadan mas'ul bo'lmaydi. Kishi o'zining ilmiy faoliyatidan mas'ul bo'ladi. O'qimasdan turib munozaraga kirishgan odam gunohkor bo'ladi. O'qigandan keyin bahsni qilaverasiz, ilmiy javobni beraverasiz, ularni hidoyat topish topmasligi sizni bizni qo'limizda emas. Undan mas'ulan bo'lmaysiz. Chunki qiyomat kunida shunaqa payg'ambarlar keladi. Atroflarida biror dona ummat bo'lmaydi. O'zi yolg'iz keladi. Qani ummatlaring ergashmagan? Yetkazganmisan? Yetkazganman. Payg'ambarlarning hammasi o'zlariga yuklatilgan risolatni yetkazgan. Faqat u risolatni qabul qilmagan qavm. Ularni qabul qilmaganligidan payg'ambarlar mas'ul bo'lmaydi. Bu biz payg'ambar emasmiz. Bu bilan uni suvni loyqalashga harakat qiladiganlarga imkon bermaymiz. Biz o'sha payg'ambarlarning maslagini, uslubini, manhaj deydi arab tilida. Bugungi kunni ajnabiy tilida metodologiyasi, uslubiyatini qabul qilishimiz kerak. Qanaqa? Biz ilmiy ma'noni avvalo qo'lga kiritib, fundamentni shakllantirib olishimiz kerak. Atrofimizda dahriy tushunchalar, sunnat inkorchilari, har turli shunaqangi shubhali, masalan, qodiyoniylar, shular har xil shubhalarni ummat ichiga tashayversa, shu talabalar chiqib, ahli ilmlar chiqib, ularga raddiyalarni berish kerak. Bittaga maqsad o'zlarining zimmalaridagi vojibotni ado qilish. Ikkinchi maqsad shu masalalarda shubhaga tushayotgan sodda musulmonlarni shubhalarini bartaraf qilish. Uchinchi maqsad dushmanga qarshi qurolli jangdan tashqari ma'naviy, ilmiy maydonda ham askarlar borligini har doim e'tirof qildirib turish. Alloh taolo Qur'oni Karimda, hadis shariflarida payg'ambar alayhissalotu vasallamni bizga bildirgan ta'limotlarida bunga dalolat qiladigan ta'limotlar juda ko'p. Payg'ambar alayhissalom Uhud g'azotida mag'lub bo'lishgan. Sahobalar avval g'alaba qilib, keyin mag'lub bo'lishgan. Orqaga chekinishgan, iloji bo'lmay qolgan. Bir teparoqqa chiqib olib, payg'ambar alayhissalom zo'rg'a jonlarni qutqarib olganlar. Shunda Abu Sufyon pastda turib qichqirgan. Qalay degan. Al harbu sijal degan. Sijal degani o'sha navbat-navbat degani. Quduqdan navbatdan suv olishlikni sijal deyiladi. Urush ham shunaqa navbat-navbat. Badrda sizlar g'alaba qozondinglar-ku, ha. Bu safar biz g'alaba qozondik. Nima deysizlar? Sizlar ilohiy din deyatuvdinglar. Sizlar mag'lub bo'lishinglar mumkin emas edi-ku degan ma'noda ideologik hujum qilgan. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam javob qaytaringlar deganlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu turib o'rnilaridan javob qaytarganlar. Ideologik, harbiy qurolli kuchda farazan musulmonlar yengilib qolish ehtimoli bor. O'zimizni ichimizdagi xatoimiz, ba'zi qadarni, ya'ni ta'limotiga aloqador ba'zi xatolar bo'lishi mumkin. Lekin aslida biz ideologik ma'noda hech qachon mag'lub bo'lmaymiz. Ana shuni javobi o'laroq Umar radhiyallohu anhu turib aytdilarki, "Ey mushriklar," dedilar, "musulmonlar hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Bizdan o'lganlar jannatga ketdi. Sanlardan o'lganlar jahannamga ketdi. Biz musulmonlar mag'lub bo'lmaymiz," deganlar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam xursand bo'lganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qurolli mag'lubiyatning ortidan ideologik g'olibiyatni ko'rsatgan Hazrati Umarga tashakkur aytganlar, haqqiga duo qilganlar. Mana shu ma'noda islom ummatining ideologik ma'noda qarshisida turishi mumkin birorta ideologiya yo'q. Islom ideologik ma'noda, ya'ni madaniy bahs maydonida birorta
ideologiyaga mag'lub bo'lishi mumkin emas. Mana shu ta'limotni zimmasiga olgan ulamolar ilmiy ideologik maydonni hech qachon bo'sh qo'yishmagan. Maydon it chaqol bilan to'lgan bir paytlar. Bir qarasang xavorij, bir qarasang ateist, bir qarasang mutazila, jahmiya, jabriya, minglab bahs maydonlari u joyda islom ummatining asl e'tiqodiga shubha soladiganlar potirab chiqa boshlagan. Shunda islom ummatining ichidan Abu Hanifalar chiqdi. Yahyo ibn Ma'inlar chiqdi. Sufyon ibn Uyaynalar chiqdi. Imom Shofiylar chiqdi. Imom Maliklar chiqdi. Imom Ash'arilar chiqdi. Imom Maturidiylar chiqdi. Ularning madrasasini davom ettiradigan Imom Muhammad, Imom Abu Yusuflar, Imom Zufarlar, Imom Baqilloniylar, Nasafiylar, Samarqandiylar, Kosoniylar maydon hech qachon bo'sh bo'lgani yo'q. Jabhada, ya'ni urush maydonida, chegaralarda g'olib mag'lublik ko'rinib turgan. Ba'zan mag'lub bo'lingan, chekinilgan, ba'zan g'olib bo'lingan, fath qilingan, lekin ilm maydonida chekingan ummatni soniya qadar topolmaysiz. Ilmiy bahs maydonida o'zi jismonan mag'lub bo'lib tursa ham ideologiyasi g'olib bo'lib kelgan. Mana shu jabhani, mana shu bahs maydonlarida davom ettirish kerakligiga dalil qilib ko'rsatadi ulamolar. Qisqaroq shu. Xo'p. Bismillah. Birodarlar, kichik nima savol beruvchilar iloji boricha qisqa bo'lmoqda qilib savol beringlar. Boshqa savol beruvchilarning haqqini ham hurmat qilinglar birodarlar. Hozir meni nimamda Rustamjon aka sizni ochaman inshaalloh. Alloh xayrli qilsin. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Alo, soval. Soval mende, kıskaca. Hop. Boldu, hop. Şimdi şu etkin etikad, nümayesini alışken eken, ipikler bana nasip kigen eken, berçe musulmanlarge. Şunda şimdi bir sohbetlerini eşit durup ben, şimdi biz ki qo'shilib gaplashishga chegilmamiz yetmaydi, lekin shu nevaralarga, kelajakda bolalarga shu tushuncha berishga o'zimizga yarasha ilm olyapmiz, Allohga shukr. Shu yerda endi gapirishyapti, shu qanday e'tiqodda bo'lishidan qat'iy nazar, shu hurmat qilgan holda bir-birimizni haqorat qilmasdan samimiy agar kelib, mabodo siz kelib gaplashishni istaganlar uchun bemalol ochiq shu mavzuda jicha tushuncha bersangiz yoshlarga shu kirib qo'yishib bir xilgilar o'sha hali nima deydi boshqa dindagi nimalarga jicha qattiq gapirib qo'yishyapti bir xil betta jicha janjal to'palina bo'lib ketib qo'yapti shunga jicha tushuncha bersangiz Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Xullas Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo boshqa din vakillarining ilohlarini so'kmaslikka buyurgan. Ya'ni wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighayri ilm degan. Ya'ni Allohdan boshqaga duo qiladiganlarni ilohlarini so'kmanglar ki ular bu sababli sizlarning ya'ni Allohni so'kishlikka sabab bo'lib qolasiz degan ma'noda oyati karima bor. Madaniy suratda suhbat qilishlikka qobiliyati bor odamga gina joiz bo'ladi. Ya'ni ilmiy faoliyati, ya'ni ilmiy asosi bor odamlarga gina joiz bo'ladi. Boshqa din vakillari bilan bahs qilish, ularni e'tiqodi, o'zimizni e'tiqodimiz to'g'risidagi bahslarda qatnashish. Bo'lmasa boshqa odamlarga bu masalalarni shariat harom degan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning oldilariga Hazrati Umar radhiyallohu ta'ala anhu Tavrotdan ba'zi sahifalarni ko'tarib olib kelganlar. Olib kelib, ya Rasululloh, mana bu Tavrotda ham ancha yaxshi narsalar bor ekan. Bularni ham o'qib, o'rganib, bundan ham foydalansak bo'ladimi degan.
Degende Peygamber aleyhissalatu vesselam etkenler ki, ey Umar degenler, sen kaysi bulağdan haliyem su içini bilmedin mi? Ahir hazır şu Tavrat nazil bugen Musa tırgı bugendeydi, menge ergeşmese adaşardı, menge ergeşardı dediler. Qadiyaniler, anu Gulam Ahmet Qadiyanlı özüge peygamber kılıp tallav agen biçareler, bana şu hadisini eğer Musa ve İsa bulmagan tırık bulgen de menge ergeşerdi degen matinini kullab kutla yürüptü. Onaka matin yok. Bu matin munker, çünkü Tavratını kotarıp yegen zatke peygamber aleyhisselam İncil nazil bulgen İsa'nı zikir kımiydiler. Tavratını opkigen Musa tırık bugün de menge ergeşmesi adı şerde de geldiler. Bana şundan keltirip çıkarıp ulamalara etedi ki ularını güruhlarına, bana hadır Pantheon degen güruhu var, ularını uşa güruhlarına yani Ahmedilerini yani kana kadar güruhu var, ularını güruhuna Hizbilerini yani kana kadar güruhu, Havariçlerini yani kana kadar güruhları var, ularını güruhlarına kiriş, sohbetlerini eşitiş, ular bilen ilmi mekanatı bu mesleğine durup bahsleşiş caiz mas. Suhbatni boshida aytdim, un kimga joiz bo'ladi? Ilmi bor odamga joiz bo'ladi. Qachon joiz bo'ladi? Shubha tarqalib, xalq ichida shu shubha yoyilishi boshlaganda joiz bo'ladi. Shubhani tarqatyapti, hech kim bilgani yo'q. Odamlar ta'sirlanmayapti. Unda ham kerak emas. Lekin bular shubhani tarqatishni boshladimi? Ularga raddiya beriladi. Faqat u ham kim orqali? Mutaxassislar, ulamolar, talabalar orqali beriladi. Qolganlarga kirish joiz emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh va uning rasuli haqorat, masxara qilinayotgan o'rinlarida ular bilan birga o'tirmang degan. Va la taq'udu ma'ahum innakum idzan mithluhum degan. Siz Alloh va rasuli masxara qilinadigan o'rinlarda o'tursangiz, o'shalar bilan birga bo'lib qolasiz. Kafir müşrikler, ateist dahriler, grup açıp alıp Resulullah'ını maskarak oturdu. Siz kirseyiz, size avazıydı bir kitip koyar. Saval verseyiz, üstü yüzden kelake kılıç edin. İlkin mavzuda bahs kılıçlık ki akıl yetmeydi. Bazı orullarda bizi çakırıştı. O şey ilkin bahs kılıçlık ki avazımızı yok maskarını kefalatla bağlı bahs kıldık. O şenden kim pişeyman kıldı bunlar. Ateistlerini uzudan çıktıp da o Umid Surxon degani. Chiqib, ateistlar, nimaga bu abror bilan bahs qilasizlar? Bahs qilishdan oldin kitob o'qisanglar bo'lmaydimi? Qaranglar, abror hamma gapiga kitobdan dalil keltiryapti. Falon kitobni o'qiganmisan deyapti, bitta ham o'qigan bo'lmay chiqyapsan. Tan olinglar, sindirib qo'ydi hammanglarni deb o'zi yig'layapti. O'shunaqa maydon bo'lsa gapi yo'q. Lekin qolganlar, do'stlar, qolgan birodarlar, ularni guruhlariga kirib, bu masalalarda ilmi bahs qiladigan odam bo'lmasa kirib eshitib o'tirish ham to'g'ri emas. Lekin sof ma'noda ilmi bahs bo'ladigan bo'lsa, ularni guruhlariga kirib, aqida, e'tiqod, islom ideologiyasining haqiqatini yanada mustahkamlab olish uchun gina joiz bo'ladi. Qolganlarga joiz emas. Va bahsda albatta ularni ilohlarini so'kish, madaniyatsizlik qilish to'g'ri emas. Xo'p, kibir ve iman hakkında savalım degen hazırsız yine avet veremez mi? Merhamet savalı izni kıskarla kulağında kılıp veririz inşallah. Kanım çıkıp gitti mi? Subhanallah. Halid ibn Valid açıp nasıl mı? Bismillah. Hop. Halid ibn Valid ibn Valid. Siz gene ikir olamız. Ya Allah, bismillah. Çay mokta bir ser. Hop. Saval. Ustaz, o ihtima saval var.
yaxşımsınız ustoz? Alhamdulillah. Bu sunu abi. Mana mana mana. Birge bel ketib qolyapti da odam. O'shanga qanday maslahat berasiz? O'rganayotgandim. Ovoz uzilib qolyapti, yaxshi. Kelmayapti. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Ustoz, Qur'on nasib inshaalloh, Qur'on o'qishga eshityapman o'zim. Uzilib qolyapti-da, antennangiz yaxshi emasmi deyman? Yaxshi. Sizda shunday antennani biroq shekil. Allah korusun, ben çıkıp geldim şimdi, şu yolda olasın. Ha ha. Allah hayırlı olsun. Ustaz, işle yaptı mı? Hı hı. Ver olsun savalını. Ha, ver olsun. Verin savalı. Ustaz, Kur'an'ı nasıl, bu sefer utmak çiğdem, okşaya. Kuşan'a kibirge verip git yaptı da adam. Kuşan'a ne nasıl hat veririz? Ana kibirga berilib ketasiz, nimaga? Qandaydir. Masalan, o'qiyotganga, masalan, Qur'onni o'qishni boshlaganga qandaydir kibir borda odamda, o'zimda. Xo'p, kibirning ta'rifini bilib olishimiz kerak. Kibir nima desa, kibir haqni tan olmaslik, boshqalarni kamsitish, pastga urish. Alloh yaratgan xilqatini ustidan kulish. O'zini ustandan ustun qo'yish. Bular jamlansa kibir bo'ladi. Kibir bir yaxshi ishni boshlayapsizda, ichingizda shu qilayotgan ishingizdan xursand bo'lishingiz yoki boshqalar bu ishni qila olmayapti-yu, men qilyapman bu ishni deyish ne'mat ma'nosida ne'matni shukr qilishlikka sabab bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda alohida oyatda eslatadi. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ deydi. Rabbin senge bergen nimetini zikir kıl deydi. Esle. Allah bergen nimetini zikir kılış kibirmez o. Hadratı Yusuf aleyhissalatu vesselam zindandan kutulgen peytlere de padişahını işançıge kırıp durdular. Hemme o kişige kılıngen tuhbetleri faş buldu. O kişini appak insan ikerleri isbot bo'ldi. Endi tila tilagingni degan podshoh. Misrning podshosi Yusufdan nima xohlaysan? Nima xohlasang qilaman senga degan. Yusuf alayhissalom nima deganlar? Menga xazinani bering, meni xazina masalasida ilmim yaxshi deganlar. O'zlarini ilmli ekanligini aytish kibr emas. Nimaga? Vaziyatga ko'ra shu ishni tanlamasalar, bu ish boshqa odamga berilsa, kelayotgan ocharchilik yillarida xalqni qutqarishlikka imkon bo'lmay qoladi. Ba'zi o'rinda ilmliman deyish kibr emas, balki vojib bo'ladi. Jamoat bo'lib turibsiz. Ilm o'rganayotganga. Jamoat bo'lib turibsiz. Siz Qur'on o'qigansiz, tajvidingiz yaxshi. Kim imomga o'tadi desa, men deyishingiz kerak. G'ururga kirmaydi bu. G'urur nima desa, yo'q narsa bilan maqtanish. Yo'q, sizda yo'q-da, Qur'on o'qishni bilmaysiz-da. Oldinga chiqib oldingiz. Bu g'urur bu. Wala yaghurrannakum billahil g'urur. G'urur bu aldanish, o'zida yo'q narsani bor deb o'ylash.
odamlarning gaziga ishonib anaqaga chiqib olishi, ringga shug'ullanmagan, hech qanaqangi jismoniy faoliyat ya'ni tayyor emas, professional oldiga chiqib olish, g'urur bu. Kaltani yigitga chiqqandan keyin. O'shaning uchun bunaqa narsalarda ichingizda o'tayotgan narsadan mas'ulmassiz. Unga gapirib, amal qilib ketsangiz, o'sha kibir, birovning ustidan kulish, boshqani kamsitish masalalariga tashqariga chiqib amal qilib ketsangiz, unda javobgar bo'ladi. Qalbimizda o'tayotgan narsaga biz javobgar bo'lmaymiz. Ma'qulmi? Ustoz, keyin ikkinchi savolim. Aha. Alo. Hop. Ayollarimiz ko'p rasm rusum qiladi-da, boyagi BBC shanba keyin bibi mushkul o'shalarga bir gapirib o'tsangiz, yana keyin momolarga, qora momolarga qora tovoq, yana bir narsalar, o'sha bittat narsalar bordi. Ayollarga onamga tushuntiraman deb men noto'g'ri tushunibdi, o'shanga bir tavsiya ma'nosida bir gapirib o'tsangiz. Buni aytganmiz, mavzu hozir unga aloqador emas. Aytganmiz, buni ko'p gapirganmiz. Islomda yo'q narsalar islomdan deb sanalmaydi. Buni bir qidirib ko'rsangiz, bibishi seshanba, boshqa narsalar haqida alohida suhbatlarimiz bor. Ulardan topib inshaalloh foydalansangiz bo'ladi. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p. Yozuvda savol bor edi ekan, domla, mumkin? Xo'p. Xo'p, Iso alayhissalom sahobiy bo'ladimi va Iso alayhissalomni ko'rgan kimsalar tobe'in bo'ladimi degan savol. Xo'p, İsa alayhissalotu vassalomni ko'rgan odam tobiin ham sahoba ham bo'lmaydi. Sahoba payg'ambar alayhissalotu vassalom, Muhammad alayhissalotu vassalomning davrlarida Rasulullohni ko'rgan, suhbatlashgan, iymon keltirgan odamlarga aytiladi. İsa alayhissalotu vassalomning dunyoga qaytib tushishlari payg'ambarlik vazifasi bilan bo'lmaydi. U payg'ambarlikni davom ettirmaydi. Chunki zotan İsa alayhissalotu vassalomga nozil bo'lgan Injil hukm ijro qiladigan kitob bo'lmagan. Agar payg'ambar bo'lsang, yahudiylar shunaqa degan Isoga, agar payg'ambar bo'lsang, mana bu ayol zino qilgan, toshboron qiladi, qilish kerak, payg'ambar birinchi toshni otib berish kerak, toshboron qildi deyishgan. Chunki Tavrotda toshboron bor. Musa alayhissalotu vassalomning dinida, risolatda toshboron bor. Sen ham toshboron qil unda deyishgan. Deganda İsa alayhissalom toshni olib aytganlarki, kimning gunohi bo'lmasa otsin deganlar. Shu bilan to'xtatishgan va o'zlari aytganlar, men hukm ijro qilgani kelmaganman deganlar. U kishining endigi vazifalari ham hukm ijro qilish bo'lmaydi. O'zlarini u kishiga nozil bo'lgan risolat, Injilni tatbiqi uchun kelmaydi. U kishining payg'ambar ekanligini hamma yaxshi biladi. Lekin u kishining payg'ambarlik risolati davlat qurish, hukm ijro qilish bobidan bo'lmaydi. U kishi o'zlaridan oldingi Musoning shariatini tasdiqlash, o'zlaridan keyin keladigan payg'ambar alayhissalotu vassalomning bashoratini berish uchun kelganlar. Injilning bitta ma'nosi bashorat. Ana undan keyin qiyomatga yaqin u kishini nozil tushadilar, osmondan tushadilar. Tushganlaridan keyin zotan uni qattan biladi deyapti anu qodiyoniylar. Ular o'zlarini haliga o'sha anu g'ulom degan bechorani Iso deb tanlab olishganda o'shaning uchun shuni bahsini qilishaveradi. Iso o'lgan, Iso o'lgandan chiqaveradi. Nimaga senga bu mavzu qiziq desangiz, chunki o'zlarini butlari bor, sig'inib yurgan. O'sha butni tiriltirish uchun, shu butni oqlash uchun Isoni o'ldiga chiqarish harakat qilishadi. Nechi marta bahs qildik, nechi marta vaziyatni ko'rsatdik. Nechi marta bu holatni ularga isbotlab berdik. Birortasi ilmiy bahsda, ilmiy jarayonda to'g'ri javob bera olgani yo'q. O'sha bitta qiyos degani bor. Matnni to'g'ri o'qiy olmaydi. To'g'ri o'qiy olmaslik hammamizda ham bo'lishi mumkin ba'zi o'rinlar, lekin tarjimani to'g'ri qila olmaydi. Alloh taologa makon isbot qilmaydi bu oyat degan arabiy tafsirni Isoga makon isbot qilmaydi bu oyat deb tarjima qilyapti. Lekin Iso alayhissalotu vassalom qayta nozil bo'lgan paytlarida, qayta tushgan paytlarida
İsa aleyhissalatu vesselam Kur'an ve sünnetinin tatbikini nazaratı için çöldüler. Vazifeleri var. En bitti vazifeleri Daccallı öldürdü. Haçını sindirdi. İsa aleyhisselam çükellerden keyin tellav imkaniyeti kalmaydı. Ya İslam ya kılıç böyledi. Cizyeni kaldırdılar. Toktatadılar. Cizye bu miydi? Başka din bu megenden ki cizye bu miydi ki? Hem ve Müslüman böyledi. Allah Teala o kişi nazil bo'lgandan keyin o kişiye iman keltirmegan adam qolmaydi degan. Nasroniylar birinchi iman keltirishadi, Yahudilardan iman keltirmaganlari qatl qilinadi. O'shaning uchun o kişini ko'rgan sahaba, tabi'in bu ilmiy istilohda, ya'ni bir kişini sahaba, ikkinchisini tabi'in degan ilmiy istilohlarni ihtimoli İsa aleyhisselam atrofidagi masalalarga yopishtirishga urinish shubha qo'zg'ashdan boshqa narsa emas. Qodiyoniylar bu shubhani zaten qo'zg'ab yurishibdi. Ular qo'zg'ayotgan bu shubhaga biz aldanmasligimiz kerak. Rahmat ustoz, u nimani savolda İsa aleyhisselam Nabi aleyhisselamni merojda ko'rdi. Şunda dünyaya hala ölmedi. Dünyaya düşken de o kişi Nebi Aleyhisselam'da miracı körgenliği için sahabi boladı mı o kişi degen sorulur. Yok, ona kadar yok. Bir an uçuna kange şubhali gereksiz bugün sorul. Şubha uygatış için birler diyen insan kimdir kimdir birgen buysa bunu kadar yürgen adamların sorulu bu. Ona kadar yok. Peygamberler yani birbirleri bilen eki uke birader hammas. O Peygamber aleyhissalatu vesselam'ni yani birbirler bilen kürüşleri ularını bu fizik alemnin işi değil miydi? Yani biz yaşayarken alemdeki işmez o. Makul mu? Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Bir doğrusu sorulum vardı. İcazet bulasak. Ne hakkında? Kabr hakkında, kabr. Hop. Bana 82. yıl vefat etkenle kabrga koyganmız. Hazır bana 41 yıl buldu. Ben şunu farzandlarımıza oşa kabarga meni koyuşlikke vesiyat kısam böyledim ha. Bola oladı. Muamma yok. Bazı caylarda 6 ay ısık ülkelerde, bazı cayda 3 yıl, 4 yıl denkiyin oşa kabarında suyaklarını bir tamangı sürüp koyup yanıya koysa bola oladı degen talimatlar var. Bola oladı. Rahmat Allah. Selamat bulayım. Amin. Hop. Olup safa profil. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Alo. Soruz verin. Olup safa. Yaptı mı? Aha. Misal için ondan dinle endi kızı dini talimatlarımda organ etken vaktinde misal için aytaylik tahoratga qo'lini 3 marta yuvish kerak bo'lsa, o'sha 3 marta yuvganmiz. Namoz vaqtini kutib turganmizda. Keyin bir necha yillar o'rgandim, keyin bilim oshdi, keyin qarasak, o'sha namoz misol uchun peshin kirgandan to asrgacha o'qish mumkin deb biroz nima deydi, dinga sustkashlik qilib shu oxiriga taqab o'qishlar yoki tahoratda qo'lni bir marta yuvsa ham tahorat o'tar ekan-ku degan nimalar bo'lyapti? Shunaqa ilm qay darajada bizga foydali bo'lyapti? Shunga odam ikkilanib qolyapti-da. Xo'p. Taqvo banda bilan Alloh o'rtasidagi amalga aytiladi. Taqvoni
borligini hatto inson o'zi ham bilmaydi. Siz o'zingizdan bilmaysiz. Boshidagi ibodatlar qiziqish va ixlosni qarishmasi bilan boshlangan bo'ladi. Yangi islomga, dinga qiziqqan odam o'sha hayajon bilan dinning ajoyibotlaridan lazzat olib ibodat qiladi. Keyin o'rganib qolib, o'sha lazzat ham yo'qolib qoladi. Endi nima qilish kerak? Tashlab yuborish kerakmi? Yo'q. Davom etaverasiz. İlmiy asosda vaqti chiqib ketmasdan o'qisangiz namoz, fazilatga harakat qilib, ko'proq ibodatni ajrini umid qilsangiz, o'zingiz harakatingiz, ixlosingizga yarasha olaverasiz. Miqdorini biz o'lcha olmaymiz. Ozgina qilingan amalni ixlosi zo'rligi uchun ajri baland bo'lishi mumkin. Katta amal qilgansiz u ixlos o'rtacharoq bo'lganligi uchun amalni ajri kam bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ibodat ibodatdan lazzat olish uchun qilinmaydi. Ibodat Alloh o'shani siz bilan bizga buyurgani uchun, biz qul bo'lganimiz uchun uni amalga oshirish bobidan amalga oshiriladi. Biz birovga ya'ni bizni dinimizda kirsang zo'r maza narsalar bor degan ma'noda da'vat ham qilmaymiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'zlariga Alloh taolo alohida xitob qilgan. Ayting deb xitob qilgan. Yangi musulmon bo'lgan odamlar islomga kirgandan keyin imtihonga uchrayvergan, imtihonga, tazyiqqa, azobga, quvg'inga, har turli dunyo musibatlariga ro'baro kelishavergan. Shunda ba'zilarining ichidan e'tiroz chiqishi mumkin-da. Payg'ambarsiz, Allohdan vahiy olyapsiz, sizga ergashdik. Xo'p, nimaga bizga qiyinchilik bo'lyapti? Deyishi mumkin-da. Mana shuni oldini olib, Alloh taolo Qur'onda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ayting degan, qul degan. Qul la aqulu lakum indi xazainulloh. Ayting Muhammad alayhi salom, mening huzurimda xazinalar bor demayman. Wala aqulu lakum inni malak. Men sizlarga o'zimni farishtaman ham demayman. Wala a'lamul g'ayba. G'aybning ma'lumotini ham bilmayman. Menga ergashapsizlar-u, ha? Ertaga boshimizga nima kelishini ham bilmayman. Qadardan men mas'ul emasman. Wala aqulu lakum inni malak wala a'lamul g'ayba. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Men ergashayotgan sizlarga aytib berayotgan narsa faqat va faqat vahiydir. Alloh menga vahiy qilyapti, shu vahiyni sizlarga yetkazyapman. Menga nima bo'ladi, sizga nima bo'ladi? Oqibatda nima bilan tugaymiz? Bilmayman uni. Menga ergashdinglar endi hamma yo zo'r, faqat lazzat, rohat. Unaqa va'da bermayman. Gunohdan poklanib bo'ldi, shu bilan farishtaga aylanib qolamiz ham demayman. Zotan bu maqsad emas. Maqsad nima? Alloh buyurgan risolatni yetkazish. Bu risolatga qo'lingizdan kelgancha amal qilasiz. O'zlarining hadis shariflarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, qaytarilgan narsadan mutlaq to'xtanglar. Buyurilgan narsani qo'ldan kelgancha qilinglar deganlar. Buyurilgan narsa ko'p chunki. Hammasini qila olmaysiz. Qo'lingizdan kelganicha qilib boraverasiz. Vaqt kirganda o'qing, yaxshi. Sal kechikib qoldi, mayli. Sal kechikdi, mayli. Qazo qilmang muhimi. O'qib oling. Shoshilyapsiz, bir marta yusangiz farz ado bo'ldi. 2 marta yusangiz sunnatni bir qismi, 3 marta yusangiz sunnatni ado qildingiz. Qilingiz. 4 marta yumang. Nimaga? Bid'at. Ham vaqt isrof, ham suv isrof bo'ladi. Qaytarilgan narsadan to'xtang, buyurilgan narsada mahkam qo'ldan kelgancha davom etavering. Natijani kuzatmaydi musulmon. Ya'ni natijani ko'zlamaydi, kuzatadi-da. Natijani ko'zlamaydi. Men shu ishni qildim, ha, nimaga natija bo'lmayapti demaydi. Agar nimaga natija bo'lmayapti deb amal qilsa, ulamolar buni qabul amal emas degan. Bir odamga yaxshilik qilsangiz, o'shandan sizga yomonlik qaytsa, qadardan norozi bo'lsangiz, qilgan yaxshiligingizni Allohga minnat qilgan bo'lib qolasiz. Ba'zi ulamolar aytgan, yaxshiligingga yaxshilik qaytishini umid qilib yaxshilik qilsang, sen sutxo'rsan degan. Qaytaraman, qarang. Bir odamga yaxshilik qilyapsiz, o'shandan menga yaxshilik qaytishi kerak deb yaxshilik qilsangiz, sutxo'rlik ekan bu.
yaxshilikni qilyapsizmi, ustiga narsa olmasligingiz kerak. Qarz beryapsizmi, ustiga foyda olmasligingiz kerak. Qarzni savobini Allohdan kutishingiz kerak. Qarz berganingizdan keyin, yaxshilik qilganingizdan keyin uning orqasidagi natijasi sizga qiziq bo'lmasligi kerak. Yana ba'zi tajriba ulamolari aytadi. Yaxshilik qilgan odamingdan senga yomonlik qaytsa, bilginki amalinga qabul müjdesi bor, qabul bashorati bor. Endi imtihondan qanday o'tishinga bog'liq. Alhamdulillah bu amalim qabul bo'ldi deb, ya'ni yaxshilikda davom etasanmi yoki minnat qilib senga yaxshilik qilgan edim-u, menga yana yaxshilik qaytarasanmi deb amalni habata qilasanmi? Shuning uchun do'stim, dastlabki harakatlarni hamma orzu qiladi. Boshida ixlos zo'r bo'ladi, samimiyat bo'ladi, qiziqish bo'ladi. Keyin odat, odamlar odatlanib ibodat qilishga o'tadi. Lekin odat bo'lgan taqdirda ham har kuni ertalabda niyatni isloq qilib olish kerak, yangilash kerak. Har odam har kuni ertalab niyatini yangilab, bugun qiladigan ibodatlarim, qiladigan yaxshiliklarim, qiladigan harakatlarimni hammasida Allohning roziligini istayman. Boshimga keladigan musibatlardan Allohdan panoh so'rayman. Omonlik, ofiyat so'rayman. Agar mabodo boshimga musibat kelib qolsa, Allohim sabr ber deb aytaman deb davom etish kerak. Isloh, e'tiqod, amal majmuasi bilan inson Allohni haqiqiy bandalik vazifasini, Allohga bo'lgan bandalik vazifasini amalga oshiradi. Uni natijasi lazzat, ibodatdan ba'zilar zakot bersam boy bo'lib ketaman deydi. Boy bo'lmasangiz ham zakot beravering. Namoz o'qisam deydi, ishlarim yurib ketar ekan. Yurishmasa ham namoz o'qiyavering. U narsaga bog'lamang. Zotan u yurib ketsa, sizni Alloh bergan sizga bergan ne'mat u. Yurishmasa tashab qo'yasizmi? Yo'q. Muhimi Allohga bo'lgan bandalik izhorini tark qilmaslik kerak bo'ladi. Do'stlar, birodarlar, barchalarga tashakkur. Qisqaroq o'zi suhbat qilmoqchi edik. E'tiqod, erkin e'tiqod degan guruhda, ya'ni eslatib qo'yay. Dahriy ateistlarning radikal islamofob guruhlaridan biri erkin e'tiqodni qo'lga kiritganmiz. Abror Muxtor Ali bu guruhda o'zi suhbat qildi hozir. Erkin e'tiqod jamiyatimizda, O'zbekistonda ta'minlanganligini e'tirof qilaroq, boshqaning e'tiqodiga tajovuz qilmaydigan bahs suhbatlarga tayyor ekanimizni, bu erkin e'tiqod nomi o'zgarmasligini, mana shunday turishligini va bu joyda shunga o'xshagan ilmiy, madaniy suhbatlarni o'rni kelganda qilib turishimizni umid qilamiz. Savol bergan barcha do'stlar, birodarlarga tashakkur. Vaqtingizni ajratib eshitib turgan do'stlarimizga ham Alloh taolo ilm majlisida o'tirganlik savobi ajrini o'zi ato qilsin. Qilayotgan ishlarimizda o'zi madadkor bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Qolganlar suhbatni davom ettirishlari mumkin. Agar imkoniyatim bo'lgan paytida balki kirarman. Salomat bo'linglar.